Hammaga salom, bolalar, obunachilar. Man ko'rib turganingizdek rasmida mana bu videoni olmoqchiman. Bu video judayam qiziq chiqadi, chunki bizning maqsadimiz anu tepaga chiqish. To'g'ri, bu judayam oson bo'lmaydi yoki вообще oson bo'ladi, chunki suv turibdi. Xullas, biza bu survivalda boshladik. Like bosib obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. Bo'lmasa video boshlandi. Obunachilar, bemalol yutib ketamiz. O'lmas, hamma narsa tiqilayotgan anu joy sandiq. Yo'q. To'xtanglar, hali man bolaga mana nima edi, ko'rdinglar, ko'rdinglar? Ko'rishqomi? O'zinglar bos, brat. Menga kerak. Brawl Stars'dagi o'rtoq bo'lmoqchiman deyman. Bo'lmasam bizni mana sandiqni ochamiz. Buni hech nima yo'q, qiziq. Открыть. O, bizga meva kerak ekan, fakel kerak. Mana sandiqdan bitta narsalarni olib, hammani bezatib, mana shu yerda xuddi o'zim uyimdek qilib olishim kerak. Pastda olmos. Hozir men manimcha buni qo'ymayman, anilar ichidan. Bittadan temir chiqmasa uyat. Sababni farqi yo'q bizga. Biz kerakli narsalarni olib oldik. Endi biz kuchayamiz. Xushvoy. Bolalar bilan turish kech payt tushib qoldi. Daraxt qayerdan topaman man? Man buni qayerdan qo'ylayman? Qarshi bo'lmasa nima chetga yozib daraxt olib olaman. Chunki biz daraxt bo'yini davom ettira olmaymiz. Buni olib oldik. Endi biz mana bu narsalarni, xullas biz mana bu narsalarni yasab oldik. Mana biz mana bularni yasab oldik. Mana endi olmaslarni qo'lga olamiz. Agar qo'llansa, odda qo'llan. Anchaginami deyman bu yoqda. Yo'q. Bizga yana ozgina blok kerak ekan, ayolga chiqib, nega buni shu yoqqa chiqib qolsam, menga farqi yo'q, baribir mana shu tepaga. Hozir bizga endi mana bunaqa qilsa bo'ladi. Mana bolalar mana bunaqa qilib yasadim, push push push. Mana ichimizdan loylarni olib olib, oyoqqa tiqib hammasini qulatib tashlayman, hozir ko'rasizlar. Buni chiqib oldim. Manimcha, voy, oddiy toshsiz. Men qanaqa qilib pechga yasayman oddiy toshli? Voy, yo'qda bo'ladi. Voy, yana oltin. Oltin zavodi bormi deyman. Bo'pti. Bo'ldi, tugadi manimcha. Ani ko'rish chiqomi? Manimcha bolalar obunachilar, men bildim. Boyagi ko'rish chiqqan edi, ana yuribdi. Endi ham olmaslarni ko'ra olamiz. Qachon o'yinni boshdan bo'lib ketganmisizlar, menga o'xshaylar. Nima bu? Nima bu? O'xshaysan. Hali men ayolga kirishim kerak. Bo'pti, endi biz ertasi kunni o'tkazib olamiz. Bolalar obunachilar, men ana tepaga chiqishga chiqqim kelyapti, o'shaning uchun chiqaman, hozir ko'rasizlar. Mana chiqib oldik. Mana chiqib oldik. Mana buni ochamiz. Nima ochilmayapti bu? Bilmayman, uxlab qolgandir. Nima sekin yurishim kerak. Давай. O'lim. Buni kalta emas ekan. Bolalar, endi men boyman. Hozir mana shu joyda videoni tugatib, ikkinchi qismini chiqaraman. Uning uchun menga sizlar 20 ta obunachi yig'ib berasizlar. O'lim